Bugungi bo'lib o'tadigan tadbirimiz bu birinchi qadam hisoblanadi. Temir yo'l infratuzilma aksiyadorlik jamiyati raisining birinchi o'rinbosari Ahmedov Avazbek Hurmatbekovich tashrif buyurganlar. Talaba bo'lib emas, ochiq muloqot qilamiz. O'zinglarni erkin his qilinglar. O'zi anchadan beri o'ylab yurgan edim men logistika bo'yicha klub ochish masalasini bir necha yillardan beri, lekin bugungi kunga kelib nasib qilgan ekan. Sizlar bilan mana shu loyihani boshlanishida turibmiz. Logistika nima degan savolga kim javob bera oladi? Rank orqali, kema orqali, poyezd orqali, havo yo'llari orqali amalga oshiriladi. Yana logistika tizimiga nima qo'shimcha bo'ladi? Logistika rivojlanib boryapti hozir. Endi juda unaqa rivojlanib ketmagan, lekin endi boshlanyapti rivojlanib. Temir yo'l kanali tuzildi, boshqa ishlar qilyapti, Andijon orqali ko'lga qurilyapti. Bu tizimlar rivojlanish. Oradagi qurilish mahsulotlarini yetkazishda samolyotlar yoki tanklardan foydalanishning o'rniga temir yo'l logistikasi bu uchun ancha qulay va samarali, tez va xavfsiz hisoblanadi. Nimaga biz logistika, marketing va raqamlashtirish bo'yicha yo'nalishdagi talabalarni biz chaqirdik, taklif qildik, chunki bular bir-biriga bog'liq. Biz logistika haqida gapirar ekanmiz, tilni bilmasak, logistika haqida o'ylashga ham haqqimiz yo'q. Bu klubda tashkil qilishimizning asosiy sababi sizlarga o'sha jarayonda hech kim o'rgatmaydi bu narsani. Asosiy maqsadi bizga til biladigan, ingliz tilini, rus tilini biladigan talabalar birinchi navbatda bularga prioritet bo'ladi. Keyingi yo'nalishda o'sha logistikani tushunadigan, qiziqadigan talabalarni biz atbor qilib olamiz. Shu ish jarayonimda ham o'qishimni ham qolib ketmaydi. Mana shuni parallelni olib ketishga vaqtim bo'ladi deydigan talabalar bilan alohida ishlaymiz, individual. Bilgan bilimimizni hamma narsani o'rgatamiz. Birgalikda rivojlanamiz sizlar bilan. Ular ham aytayaptiki, qani bizga shunaqa kadrlar bo'lsa, tilni biladigan, xalqaro ISO 9001 2015 standartini kim biladi? Bundan tashqari sistema CRM deganni kim biladi? CRM sistemani. CRM-система служит для того, чтобы компания понимала, в чем интерес у клиентов, что они смотрят, и также для принятия каких-либо решений. То есть за счет CRM-системы компания, работодатель понимает, что и с чем работать, принимает заявки и так далее. Birinchi, ikkinchi, uchinchi turlarini o'tkazamiz. Ana o'shandan o'tgan talabalarni ham realniy loyihalarga biz taklif qilamiz. Boya aytganimdek, o'sha transport logistika kompaniyalarga ham biz tayyor bo'lgan kadr aytamiz. Mana bizda shu kadrlar bor, tavsiya qilamiz, ishlatishingiz mumkin. $1000 sredniy boshlanadi. 1,5 3,000 dollargacha oylik oladigan logistlar bor. Kimda savollar bor? Logistika bo'yicha, klubning faoliyati bo'yicha, bu yo'nalish bo'yicha savollar bo'lsa, savollarga javob beramiz. Birinchi qismi, ikkinchi qismi raqamlashtirish bo'yicha O'zbekiston temir yo'llari nima ishlar qilinayotganligi haqida ham sizlarga alohida prezentatsiyamda ularni ko'rsatmoqchiman. Universitetimizdagi professor o'qituvchilar tomonidan yoki o'sha temir yo'l sohasida ishlaydigan tajribali o'qituvchilar? Xitoydan O'zbekistonga olib kelayotgan, mana shu jarayonda ishtirok etayotgan mutaxassislar kurator bo'ladi. O'sha tranzit yuklar O'zbekistondan o'tish boshlanadi, dengiz yo'li ochilganda. O'shanda O'zbekistonda qanaqadir ishchi kuchlarga ta'sir qiladimi tranzit yuklar? Какие новые нововведения были внедрены в железнодорожный транспорт? Bizda O'zbekiston temir yo'l kargo degan tashkilot bor. U o'sha logistika bilan shug'ullanadi. Kargoning rahbariyati bilan gaplashdik. Ularni qaysidir loyihalarida ham ishtirok agar tayyor bo'ladigan bo'lsak, qaysidir masalalarda ishtirok etishni boshlaymiz. Birgalikda realniy loyihalarda ishlaymiz. Yaxshi savol berdi. Faqat bitta narsani aytib qo'yay. Bu kitobni beryapman, nasib bo'lsa sizlar bilan birga ishlaymiz. Men so'rayman, bu kitobda nima yozilgan. Hammalarga rahmat. Yaxshilik ko'rishaylik. Sog' bo'linglar.